O'g'lim, Labbay. Ma, mana bu pulni olginda, do'konga chiqib non olib kelgin, xo'p? Faqat buxanka olgin, maylimi? Oyi, yopgan non yesak bo'lmaydimi? Yopgan non qimmat. Buxanka olsang ko'proq olamiz. Xo'p? Xo'p. Bora qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling o'g'lim. Nechta non beray? Shu gapingizni bolaligimda qancha kutganimni bilasizmi? O'g'lim, Men sizni topdim.